Regis'ning ko'pincha klientlari bizdan so'raydi. Regis'da yana qo'shimcha funksiyonali bormi? Albatta bor. Chunki bizda Regis'ning lokalniy integratsiyalar bor. Shuni regis.online saytidan kirib, o'zingizni akkauntingizda ko'rishingiz mumkin. Shu yerda bizda ko'rib chiqishingiz mumkin Uzum Tezkor va Yandex.X integratsiyalar bor. Bu bizga dastavkalarni ulab beradigan integratsiyalar bo'ladi. Shunaqa qilib, sizning klientlaringiz Uzum va Yandex ilovalaridan sizning do'koningizni topishi mumkin va bemalol dastavkani yuborishi mumkin sizning do'koningizdan. Shunda ichini kirib, уже ko'rishingiz mumkin. Sizdan nima kerak bo'ladigan, klientlarga ilovasi qanaqa ko'rinadigan, shuni olasiz va akkauntingizga ulab qo'yasiz. Bu integratsiyalar mutlaqo bepul bo'ladi o'zingiz uchun. Faqatgina Yandex va Uzumdan o'zingizning akkauntingizni olib, ulab qo'yasiz. Qiyin yo'llari yo'q bu yerda. Bundan tashqari, SMS рассылкалар. В целом рассылкаларni yo'llari bu yerda ko'p bo'ladi. Eskiz va Get SMS рассылкаларni servisi bo'ladi. Shu integratsiyalar orqali biz klientlarimizga O'zbekiston telefon raqamlariga SMS, reklama va boshqalarni yuborishimiz mumkin bo'ladi. Bu integratsiyalar ham mutlaqo bepul va undan tashqari рассылкani Telegram bot zakazovdan ham qilsa bo'ladi. Telegram bot zakazov bu уже bizda не только рассылкаларni reklama uchun va undan tashqari o'zingizni dastavkangizni yozib qo'yish uchun yo'l beradi. Telegram bot zakazov orqali sizda bot bo'ladi, u orqali klientlaringiz sizni dastavkangizni zakaz qilishi mumkin bo'ladi tovarlarni yoki kafelaringizdan. Va undan tashqari shu bot orqali siz programma loyalnosti, ya'ni cashback funksiyonalini ochishingiz mumkin bo'ladi. Klientlaringiz shunchaki Telegram botga kiradi, shtrix kodini уже urib qo'yishi mumkin kassada va ularga cashback yoziladi. Undan tashqari kirim qiladigan bizni ishlarimiz uchun ham juda katta funksiyonal bor. Masalan, TZ'ni уже ikkita versiyasi bor bizda. PV versiyasi Regis'ning o'zi yozdirib bergan. Bu yerda iPhone va Android telefonlariga ham yozib bo'ladigan ilova. Bundan tashqari bu integratsiyani yana yaxshilash mumkin agar o'zingizning dasturchilaringiz bo'lsa. Chunki bu integratsiya ochiq dostupda. Ko'rishingiz mumkin, любой odam shu ilovani ulab berishi mumkin sizga. Va Regis'ning o'zi yozdirgan ilova bo'ladi. Bundan tashqari TZ uchun ilovani chetdan kelgan bizni dasturchilar ham yozgan bo'lishi mumkin. Shu yerda уже Okbes ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Uni boshqa уже dasturchi odam yozgan bo'ladi. Va funksiyonal sal boshqacharoq bo'ladi. No, bu уже xuddi o'sha tezda sklad prihod qilish va inventarizatsiyalarni o'tkazish uchun qulay narsa bo'ladi. Xuddi shunday narsa yana item checkerda bo'ladi. Уже klientlar uchun yaqinroq narsa. Buni klientlar bizda optim yoki rozniца uchun juda ham qulay bo'ladi, chunki katta tovarlarga tsennik yoki kassaga borish уже qiyinchilik qiladi. Shu narsa orqali tovarlarning ma'lumotini joyida ko'rib olish mumkin. Va biz undan tashqari ko'rishimiz mumkin, уже pullik, lekin juda ham katta funksiyonal ochib beradigan integratsiyalar bor. Konsol va DocVision. Konsol bu уже bizda pulli integratsiya bo'lishidan tashqari bu bizda katta funksiyonal ochib beradi. Analitika, finansiy 3-4 ta tsenniklarni har xil narxlardan chiqarib berish, klientskiy tsena. Xullas aytganda juda ham katta funksiyonal bitta integratsiyani o'zida. Buni to'g'risida уже gapirish juda ham ko'p vaqt oladi, lekin любой vaqt regis.uz saytida integratsiyalar bilan o'zingiz ham tanishib chiqishingiz mumkin. Bu yerda rasmlardan ko'rishingiz mumkin. O'zining ham interfeysi katta bo'ladi va уже funksiyonalni spiskasi juda katta. Bundan tashqari уже DocVision. Undan ham уже yaxshiroq bizning integratsiyamiz, chunki bu integratsiya orqali siz shunchaki rasmda turgan nakladnoyni
betga tashlab yuborishingiz mumkin va sun'iy intellekt orqali shu rasmdagi hamma ma'lumotlarni o'qib oladi va sizni Regis akkauntingizga kiritib beradi. Shunaqa qilib siz qo'ldan terib o'tirishingiz уже kerak emas. Chunki rasmni oldingiz, doc versionga tiqdingiz va sizga rasmdan sun'iy intellekt o'zi kiritib beradi kirimlarni. Bundan tashqari bu integratsiya sizga Ddocs bilan bog'lab beradi. Shunaqa qilib Ddocs saytidan biz o'zimiz ham tortib olishimiz mumkin kirimlarimizni. Va уже saytidan kirimlarni tortib olishga boshlagan bo'lsak, bu yerda выгрузка nomenklatura bor. Bu уже agar bizda o'zimizdan onlayn saytimiz bo'lsa, sayt orqali onlayn prodajalar shu yerga ham yuborib qo'yish mumkin bo'ladi. Butun bizning skladimizdagi regis.online orqali o'tkazishingiz mumkin. Bu hammasi emas yana. Chunki agar sizda yana tanish dasturchi odamlar bo'lsa, Regisda ochiq kod, ya'ni любой programmist, dasturchi tanishingiz kelishi mumkin va o'zini integratsiyalarini ulab qo'yishi mumkin bu yerga. Lokalniy integratsiya orqali. Bu yerda u o'zi tokenlarni yaratib, web hooklarni tortib olishi mumkin va sizni o'zingizni dasturchi tanishingiz sizga integratsiya yozib berishi mumkin. Agar bu integratsiya juda ham foydali keladigan bo'lsa, ko'p klientlarga, shundan yana o'zingiz ham foyda topishingiz mumkin. Turli integratsiya yozib. Agar do'koningizni regis.online orqali avtomatizatsiya qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga telefon qilaverasiz.